Aka sariq sizlarmi Nexia 2 puli nechi pul aka? 2 million deyapmiz aka. Bo'lishi nechi pul video qilib qo'ying. Videodan foydasi yo'q. Yo sotiladi xudo xolsa nechi pul aka? 2009 mi bu? 38 millionga shunday berib olamiz aka. 2009 mi yili buni? 2010. 2010 mi? 35 ga qo'yaylik sotilsin aka. 36 ga qo'yaman. 2010-yilga ishlab chiqarilgan Nexia 2 mashinasi, gibrid motor, konditsioneri bor, holati zo'r turibdi. Birga ham 10 ekan. Men 9 deb 1 yil adashibman. Mashina metanda. Olasiz birdaniga mehnatni boshlaysiz. Mehnat sevar mashina. Pioner magnitofoni bor. Kredit qilib olmoqchi bo'lsangiz, boshiga 10 million bersangiz, u yog'ini 3 yil muddatgacha avto kredit qilib beramiz. Narxga olish niyatingiz bo'lsa, egani telefon raqamlarini qoldiramiz. Mashina yomon emas. Bor yo'g'i $2900 bo'layapti adashmasam. Kommentariyangizda qoldiringlar. Bizlar topayotgan mashina sizlarga ma'qul bo'lsa, har yakshanba shunaqa arzon mashinalarni video obzor qilamiz.